Aziz futbol muxlislari, O'zbekiston milliy chempionati Superligasi 25-chi turidan o'rin olgan Namanganning Navbahor jamoasi o'z maydonida Toshkentning Lokomotiv jamoasini qabul qiladi. Uchrashuv 27 noyabr chorshanba kuni soat 16 da Namangan shahar markaziy o'yingohida bo'lib o'tadi va Namangan viloyati teleradio kompaniyasi tomonidan to'g'ridan-to'g'ri jonli tarzda efirga uzatiladi. Sevimli jamoamiz lochinlarini qo'llab-quvvatlashga barcha aziz futbol ishqibozlarini taklif etamiz.